Bular necha pul komplet? 350 ming chiqadi Komplet. Qoshiqlar necha pul? Qoshlarimiz 20 ming, 6 ta. Qoshiqlar 20 ming mana original. Zanglamaydigan. Yigirma mingdan original mana bu yerda qoshiq yuzga mana bu bankdekdariganlar bor mana. Tozasi bor mana ular 90 mingdan. Naslar uchun mana. Bu vilkalar ham shunmi? 20 ming. Nechtalik bular? 6 talik. Original ekanda. Bularchi bular? 25 ming. 25. Termizlarchi? 110 mingdan. Hamma narsa bor ekan mana. Hammasi ayollar uchun, uygalar uchun zo'r narsalar. Hamma yo'q bor ekan. Banka bekitgich. Bu 40 mingmi bu? 40 ming. Buchi? 90 ming. Buchi? 70 minglik. 3 xil narsalar mana bu original ekan. Rossiyskiy. Bular originali bor, mana zo'rlari bor mana. 90 mingdan. Toshkent Abu Saxiy. Yangi Abu Saxiy Chinni bozorida. Original Rossiyskiy. 5 marta burasiz bekiladi. Sizlar uchun so'ragan granit qozonlarimiz 180 mingdan. Har xil litrlari bor, mana ranglari bor. Ranglari. Har xil litrlar tag olmaydi ular. Qalindan. Tozasidan 180 mingdan. Toshkent yangi Abu Saxiy Chinni bozorida. Bu nechi baho bunga o'n qaranglar ey. Razmerlari ham bor. Qisqaligi 270 ming chiqadi. 350 midi bu? Bunisichi? Alyuminli so'raganlar uchun mana. Nech pul ekan o'sha matqasdan? 150 ming ekan. Bunaqa razmerlari bor ekan, har xil. Rossiyami bu? Rossiya. Qalin ekan. Savzi to'rg'ar. 450 ming ekan. Savzi to'rg'aydigan. Chiqaraverasiz. Yengil ekan. Tavasiz qo'y ekan.